To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Alaykum. Yaxshimisizlar? To'ylar muborak. Hoş geldiniz. To'ylar qo'li bo'lsin, nasib etsin. Baxtli kelin kuyovlar bo'lsin, o'g'li qizi ko'p bo'lsin. Qayna qaynotasiga bepoli bo'lsin, joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, hamisha baxtli bo'lib yursin. Iloyim aytgan sizin boshlangan to'ylar nasib qilsa sog'-omon o'tsin, baxtli bo'lsin. Nasip qilsin hammamizga. Injomalarni shunday bo'lsin-da. Amin inşallah. Og'zibirchiligimiz ham ayrilmasin, arat nashimiz yaqindan yuzlamish. Ey молодец, barakalla, sog' bo'ling. Baxt qo'shilib bo'lsin. Yigitlar, qizlar hamisha murod maqsadlaringga yetmoq nasib etsin. Alloh sevara qizim baxtli bo'lar, taxtli bo'lar. Ilohim qizlaring, o'g'illaring ko'p bo'lsin. Sizlarni baxtlaringga Halima do'stim, Mahmud do'stim, O'raz qarindoshim, Xudoyor jizam quvonib yursin. Hamisha mana shunday yaxshi kunlar hammaga nasib etsin. Hech kimni o'rni etmasin. Olinglar, mana shu musofir yurtlarda yuribmiz. Ilohim niyatlarimiz amalga oshib, gullab yuz bilan mamlakatga borar ekanmiz. Olinglar. To'ylar hujjat bermasin. Nasib etsin. To'ylarga qatnashib yuraylik mana shunday. Olinglar. Rahmat, baxtli bo'linglar. Hamisha hayotlaring tarsaki shirin bo'lsin. O'g'illaring, qizlaring ko'p bo'lsin, ilohim. Bir lista. Ey, молодец. Derekme derek, her kimin qarındaşı özüne gerek. Aradaş olsa da yakın yürek. Aşıklar toyunuz mübarek olsun. Aşıklar qoşa qaranglar, baxıtlı tağıtlı. 80 yıl. Daýymyň giýewi neberesi. Ayıpta bu sene 5 yıl toy dedi, yana bir zat dedi. Tilek, yani ağzı biçimiz ayrılmasın. Aytinglar. Ha, Hem şey, qo'shinglar oshnalar. Tilek de dasturxonimiz uzun olsun ama kısa olup de uzun olsun. Qatnashmamiz yaxshi bo'lsin. Qo'shaveringlar oshnalar. Aytinglar. Yaqin aytaman degan bo'lsa ayting. Sizlar akam baxtli bo'l, xush shakarinlar. Nasib qilsa hamisha kuyovim akama tushumli kuyov bo'lsin. Sen ham qayna qaynotangga tushumli kelin bo'l. Xudojon hamisha uyimizda to'yxona to'ylarda xizmatda yuraylik. Yaxshi kunlarda qatnashib yuraylik. Baxtli bo'linglar. Amin. Amin. Baxtli bo'linglar ilohim. Baxtli bo'linglar. Jingi qarang, chekim chekim tashla. U chiqsa kelmayapti jingdan. Keydirim chekimda. Urf odati bor-da. Assalomu alaykum. Dayı, ertasini Antonya dayı. Bir o'ynasa. Yavaş, yavaş. Adam mısın? Durun durun atasan diyeceğiz. Ay nima deymiz? Baxtli bo'lar, yoshlar. Borgan yeringda toshday qotqizin. Nima deymiz? Bachalaring ko'p bo'lsin. Oilalaringga sadoqatli bo'lar. Borgan yeringda toshday qot. Ava. Menda kam shu. Hamsha to'ylarda tushsak. Hammalaringga to'ylar bo'lsin. Ava. Quvonib beraylik ilohim. Kechgacha Baxtli bo'lar. Baxtli bo'lar. Mol dunyom ko'p bo'lsin. Sizlarga to'y Yurakda baraka. Eng yomon, eng yomon, eng yomon kuni shunday bo'lsin. Eng yomon kuni shunday bo'lsin. Ava. Ava. Eng yomon kuni shunday bo'lsin. Baxtli bo'lar, baxtli. Mahkam nima? Mahkam. Vah, vah, diyada xalqqa qaranglar, ey. Yol açılmıyormuş. Yol açılmıyor. Allah şükür. Hala. Yavaş yavaş yavaş. Endi o'ng oyoqlarim bilan kirarayman. O'ng oyoqim bilan ikkovim. Katinkangni chechma, suvni chechma. Chechma, chechma. O'ng oyoqlarim bilan kiraman. Bismillah. O'tirma endi. Qaynatangday ulug'gina odam bo'l. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasip qilsa. İkinci. Mayli, nasip qilsa. Ikkinchini yaptırırım. Qo'y qo'ziday ko'payib gina juringlar. Nonday izzat o'ynab ketayapsizlar. Ne? Suyruqday qullagan ana kelin bo'l. Nasip qilsa. Başka patlatmazdım böyle önemli değil. Kelgan mehmonlarni qo'sh kelin bo'l. Dur dur orada dur. Oyday bo'lib hammaning havasi kelar ekan. Semyalar bunga nasib qilsa, qizlarim ko'p bo'lsin. Serfarzand, serdavlat bunga. Shokoladday izzatli yormanam. Shokoladday izzatligina bo'lib yuringlar nasib qilsa. Ha, amin ko'p bo'lsin, ko'p bo'lsin, xudo barakat bersin. O'tdan, suvdan, suv bolasidan, o't bolasidan, tuhmat bolasidan, bemahal kelgan o'lim bolasidan, ofat kulfatlardan, ins jinslardan, xavf xatarlardan, ziyon zahmatlardan, ko'rinib kelgan, ko'rinmay kelgan balalardan Allohim hamisha o'nglaringdan qo'rib tursin. Ikkoving biri-biringga izzatli, vafoli kelin kuyovlar bo'lar. Suyilib, suyilib, suyilgan kelin kuyovlar bo'lar. Nasib qilsa ul qizlaring ko'p bo'lib qo'yday qo'y qo'ziday bo'lib ko'payib juringlar. Hammaning havasi kelar ekan, baxtlaring bo'lsin. Rizqi barakalaring mo'l bo'lsin. Hammaning havasi keladigan mashg'alalaring bo'lib, ullaring, qizlaring ko'p bo'lib, hamisha eshiklaringdan kim kelsa to'y deb kelsin. Oshna do'stlaringning ichida, og'ayin qarindoshlaring ichida, ovul hamsoyalaring ichida izzatlaringdan ayrilmay, barakalaring mo'l bo'lib, og'izli obro'li g'ana bo'lib жүріңlar. Topqanlaring pul bo'lsin, oltin bo'lsin, olganlaring olqish bo'lsin. Angар aldirmanglar, to'linglar to'gilmanglar. Ko'zlaringdan yosh, oyoqlaringga tosh tegmasin. Ay baxtli, oltin taxtli, qayna qaynotalaringga vafoli ul qizlar. Kelin kuyov demayman, ul qizlar bunlar, ikkoving ham qayna qaynotalaring. Amin. Oshna do'stlaring ichidan ham hammaning havasi keladigan baxtlaring bo'lsin. Menday izzatli, vafoli bo'lib qaynab yuringlar. Xudoga shukr, mening izzatim hamma yerda yaxshi. Menday izzatli kelin kuyovlar bo'lib yuringlar. Vaqtlaring bunday ochiq bo'lsin, Oynaldılar ketayik sizlarga. Xush keldinglar, xush keldinglar. Turmush to'ylaring qildi bo'lsin. Rahmat, xush keldinglar. Kelinglar endi, Xudoga Sog' bo'l, rahmat. Ming yasha, xush qaringlar. Oval juvalı bunlar nasip bo'lsa. Görüşürüz. O'rnimizdan turgan holda bu kechaning haqiqiy qirol va qirolichasini yor yor sadosi ostida kutib olaylik. Yor yor sadosi olamni tutib, fayz nuri yog'ildi ostonamizga. Orzu umidlarning beshigin quchib, kelin tashrif etdi koshonamizga. Kelin qo'lin tutib keldi kuyov turamiz. Baxtdan mast bo'lib ko'zlari kulib, belidagi chiroyli belbog'lari yarashib, savlat to'kib tashrif etdi koshonamizga. Kelin kuyov, xush kelibsiz to'y makonimizga. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, davramizning, to'ylarimizning an'anasiga ko'ra kelin salomni boshlaymiz. Kuyov to'raning qarindosh urug'lari, ota-onasi, kelinning ota-onasi, dugonajonlari, kuyov to'raning oshnalari qatnashib turing. Aziz mehmonlar, bir narsani iltimos qilaman, tartibli to'y tarqamas degan ekanlar. Mana kelin salomni aytganda tartib bilan kelaverasizlar. To'yga kelgan mehmonlarimiz ham kelin salomni tomosha qila olsinlar, iltimos. Boshladik. Avval boshdan boshlaylik, gunoh bo'lsa tashlaylik, qabul aylang xaloyiq, kelin salomga boshlaylik. Tog' toshni gul qilgan, ikki yoshni teng qilgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang Parvardigor, sizga salom yor yor. Qabul aylang payg'ambarlar, sizga salom yor yor. Makkatilloning yo'lida, jay namozi qo'lida, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang bobojonlar, sizga salom yor yor. Qabul aylang momojonlar, sizga salom yor yor. Qora qo'ylarni so'ydirgan, elni oshga to'ydirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Qaynotasi to'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin azizlar. O'g'il tug'ib kerilgan, sep yoygani eringan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Qaynonasi kelin muborak bo'lsin. Mana tillo Sarpolar taqayapti keliniga azizlar, bir qarsaklar bo'lsin. Baxtli bo'lsin kelin kuyov. Ey sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qibla muborak bo'lsin. Ey yashang. Baxtli ko'rpa taklagan, qizimga deb saqlagan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang. Kelinayimizning onajonisi, sizga salom yor yor. Qabul aylang onajonisi, sizga salom yor yor. Kelinayimizning onajonisi kelib qoling. Darvozasin keng ochgan, moli dunyosin sochgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang. Kelinayimizning otajonisi, sizga salom yor yor. Qabul aylang otajonisi, sizga salom yor yor. To'ylar muborak bo'lsin. Ey sog' bo'ling, bor bo'ling. Qoshga tushgan elakday, qosh ko'zlari pilakday, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang. Tog'ajonlari, akajonlari, jezzalari, sizga salom yor yor. Qabul aylang akajonlari, sizga salom yor yor. Ey rahmat. Mehmon kelsa xo'sh degan, mehmonxona bo'sh degan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang ammajonlari, sizga salom yor yor. Xudo qiling ammajonlari, sizga salom yor yor. Ammajonlar, keling kelib qoling, to'ylar muborak bo'lsin. Ey sog' bo'ling, salomat bo'ling ammajonlar. Hamma yaxshi, hammadan hamma yaxshi degan ekan azizlar. Atlas ko'ylak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang xalajonlari, sizga salom yor yor. Baxtlar tilang xalajonlari, sizga salom yor yor. Ey xalajonlar, to'ylari muborak bo'lsin. Duo qilsa xalasi, ko'p bo'ladi bolasi degan ekanlar. To'ylar muborak bo'lsin, xalajonlar. Ey rahmat. Muborak bo'lsin sarpolar kelinay. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang opajonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang ovsinjonlari, sizga salom yor yor. O'ng yuzida holi bor, gap so'zida boli bor, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang. Gulalak opasi kuyov turaning, kelib qoling, sizga salom yor yor. Qabul aylang opajonisi, sizga salom yor yor. Oltin yuzuklar muborak bo'lsin, mana opajonimizni sovg'a qildilar. To'ylar muborak bo'lsin azizlar. Kulib turar ko'zlari, oylikgina o'zlari, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang yangajonlar, sizga salom yor yor. Qabul aylang yangajonlari, sizga salom yor yor. Ey yangajonlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin azizlar. İstanbul'daki yıllarda, sumkachalari qo'llarida, tosh oynalarga qaragan, sochlarini taragan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang sitorajon sizga salom yor yor, qabul aylang sitorajon sizga salom yor yor. Nilovlari bilinib qolgan, chiroyli qizga ilinib qolgan, to'qliqlari ketib qolgan, bo'ylari ham yetib qolgan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang Muhammad ukasi mamlakatda sizga salom yor yor, qabul aylang ukajonisi sizga salom yor yor. Boshiga do'ppini qo'ndirgan, tarolikni to'ldirgan, hamyonga pulni to'ldirgan, Xudoni borib ko'ndirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang Turkmanistondagi Bahat tog'asi va Erkin tog'asi, qabul aylang tog'ajonlari sizga salom yor yor, qabul aylang tog'ajonlari sizga salom yor yor. So'riga gilam tashlagan, dollarlarni xarjlagan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang Hasan Husan bo'lajonlar sizga salom yor yor, qabul aylang bo'lajonlari sizga salom yor yor. Ey bo'lajonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Mana bo'lajonlar dollar bermasa ham kela beryapti. To'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin azizlar. Past devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang qo'shnijonlar sizga salom yor yor, qabul aylang qo'shnijonlar sizga salom yor yor. Kasbim shimlar kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang kuyov jo'ralar sizga salom yor yor, qabul aylang ulfatlari sizga salom yor yor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling kuyov jo'ralar, to'y to'yda qaytadi deydi azizlar. Oshna do'stingizning farzandlarini to'ylarida ham shunday qatordan kam bo'lmay qatnashib yuring azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yigitlarning sardori, kelin bola xaridori, kelin salom qiladi, ibo bilan yig'iladi, qabul aylang kuyov to'ra sizga salom yor yor, qabul aylang kuyov to'ra sizga salom yor yor, qabul aylang mehmonjonlar sizga salom yor yor, qabul aylang san'atkorlar sizga salom yor yor, yana bir salom yor yor, sizga salom yor yor. Rahmat kelin poshsha, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bir qarsaklar bo'lsin, kuyov to'ra mana kelinimizning yuzini ochdi. Kelinimiz oydek bo'lib turibdi azizlar. Salom berdi qutlug' qadamlar bilan, libosiday oq pok qalblar bilan, yor qo'lini tutdi egib boshini, Yuragida mehr bulog'i qaynab, jonimsan, baxtimsan, jifti halolimsan deb kelin poshsha yor qo'lini tutdi, egib boshini. Kelinoyimiz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana hurmat ila egilib, egilib kelin salom qildingiz. Kuyovturaning fayzli dargohining malikasi bo'ling, baxtli bo'ling azizlar deb endi navbatni valsga beramiz. Azizlar, mana kelin kuyov, faqatgina kelin kuyov valsga tushadi. Bir muzika bo'lsin, DJimiz. Mana boshladik. To'yga chorlaymiz. To'yga kelgan barcha mehmonlar nomidan bugungi to'yi bilan kelin kuyovni qizg'in qutlaymiz. Assalomu alaykum. To'yxonaning to'ridan, yuraklarning quridan yer olgan aziz mehmonlar. Aziz onajonlar, opa singillar, aka ukalar, qarindosh urug'lar, barcha aziz mehmonlar. Qadamlaringizga hasonat, bugungi baxt va visol oqshomiga xush kelibsiz. Bugun 2024-yil 27-yanvar Mavi Gold to'y makonida Xolmurodovlar oilasida katta to'y va katta tantana. Bu to'yning sababkori bo'lgan Allayorbek va Sevarajonlarning nikoh to'ylarida o'tiribmiz. Men ham o'zimning nomimdan, san'atkorlar nomidan kelin kuyovga sihat, salomatlik, baxt, omad tilab qolamiz. Ilohim o'zingizdan ko'payib, etagingizdan ko'karib, serfarzand, serdavlat bo'ling. Ota-onaning, qaynona qaynotaning, qarindosh urug'larning orzu, niyat, havas qilganidek kelin kuyov bo'lingiz. Bag'ringiz butun, baxtingiz to'liq bo'lsin. Bir-biringizga bo'lgan muhabbatingiz, sevgingiz qutlug' bo'lsin. Sizlarga umr yo'lingizda bitmas, tukanmas baxt, cheksiz muhabbat, sabr tilab qolamiz. Baxtli bo'ling. Ko'zingizdan nur, qalbingizdan iymon hech qachon ayrilmasin. Baxtli bo'linglar. Kuyov to'raning ota-onasi Xudoyor va O'rozgulxon, to'ylaringiz, yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Har bir ona-ota farzandim bo'lsa-yu, dasturxon ochib, el xalqimizga to'kib, sochib to'y bersak niyat qiladi. Mana bugun shu niyatlaringiz ushalib, to'ylar qilib turibsiz, yetkazganga shukr deymiz. Allohim sizlarga nabira ko'rmak nasib qilsin. Karnaylatib, surnaylatib, beshik to'ylar, sunnat to'ylar, kelin to'ylar qilib, kamolini, muruvvatini ko'ring. Hamisha farzandingizning yonida bo'lib, nevaralarni katta qilish nasib qilsin deymiz sizlarga. Yana bir bora yaxshi kunlaringiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, shu kelinoyning va kuyov to'raning otasi, onasiga yana bir bora to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Fayzli xonadoningizda to'y ustiga to'y bo'lsin. Dasturxoningiz barakali bo'lsin. Boshingiz to'ydan chiqmasin, topganingiz yaxshi kunlaringizga buyursin. Aziz mehmonlar, osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch bo'lsin deb endi to'yni ochib berish so'zini kuyov to'raning Shozamon bobosi bilan Gulizor momosidan eshitamiz. Shozamon bobosi, Gulizor momosi, sizlarni davraga taklif qilamiz. Kelib qoling, keling kuyovga aytadigan orzu niyatlaringizni, istaklaringizni, yaxshi niyatlaringizni hammamiz birgalikda eshitaylik. Yana bir bora to'yni ochib berishni sizdan iltimos qilamiz. Kelib qoling. Kelib qoling Gulzor momasi, mana so'zni sizga beryapmiz. Marhamat. Shozamon bobosi, keling, mana to'yni ochib bering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu kechamizni sababkori bo'lgan nevaramiz, Allohga shu kechamizni yaxshi o'tkazamiz. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar, qadri baland qadrdonlarim. Mana bugun oqshom xush kelibsiz. Bugun oqshomgi baxt va visol kechamizga. Kechamizning sababkorlari bir-birini bilan sevishib turmush qurayotgan, turmush yo'lini qadam bosayotgan, bir-birining yarashgan kelinimiz va kuyovimizning, farzandlarimizning bugungi qurayotgan visol kechalariga qutlug' va muborak bo'lsin. Ikkalasining baxt va visol, sog'lik, tinchlik, totuvlik, dunyodagi eng yaxshi tilaklarni tilab to'yni ochiq deb e'lon qilamiz. Qo'lim ochib duoga tilagim yaxshi tilak. Azizlarim, mehribonlarim, baxt to'yingiz muborak. Olma yuzli, shirin so'zli yuzli qizing bo'lsin. Olpa bishday o'tkir so'zli o'g'lim bo'lsin. Qila taraf oltin beshik olib kelsin. Endigi shu xonadonda beshik to'ylar bo'lsin. To'yingizni yaxshi o'tkazish uchun xush keldingiz. Oila bu saroy, bu saroyning nomi bog', poydevori iffat va hayo, g'ishtlari sabr va shukr, devori iymon, tam aql va iroda, Bezaklari salovat, farosat, mehr. Bu oilani shunday tutishlik sizlarga bog'liq. Umringizning so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin, qayg'u hasad ishingizdan, izingiz, ismingizdan uyingizni topmasin. Ostonan hatlab o'tsin mehr va muhabbat. Sizga doim hamroh bo'lsin sog'lik, tinchlik, baxt va omad deb to'yni yaxshi ochiq deb e'lon qilamiz. To'yni o'tkarish, yaxshi o'tkarish bizni sizlarning qo'lingizda. Xush kelibsizlar, aziz mehmonlar. Turkmanistondagi barcha og'aynilar kelib bu vaqtini nomidan hammalaringizni tabriklayman. Shularning nomidan ham kelin kuyovlar, to'yning egalarini tabriklayman. So'z berganingiz uchun rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bobosi, momosi hamisha shu qarindosh urug'larning to'ylarida qatnashib, to'yni ochib berish sizlarga nasib qilsin deymiz. Azizlar, to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Sizlarga ham yoqimli ishtaha. Barchangizga xush kelibsiz, safo kelibsiz, azizlar. To'yimizni ochiq deb e'lon qilar ekan, mana shu yerda elimizning, xalqimizning to'ylarida xizmat qilib kelayotgan DJ Misha ukamiz bugun sizlarga xizmat qiladi. Operator Atam Production sizlarga xizmat qiladi, azizlar. Shu bilan to'yimizni yana bir bora ochiq deb e'lon qilamiz. Navbatni esa DJ Misha ukamizga beramiz. Marhamat. Anvari Firuze yapmışay kaysi kan gevhari Sabırda koptur Havanın haberi Kim sever yar sen sulamayı Mağdur baba, mağdur baba, mağdur baba, mağdur baba. Qizil geceler, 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 vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler, geceler, ah geceler. Mama hesaplarını bırak düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Divana, divana, buldum divana. Meni tashlab ketding Dubay Erona. Hayrona, hayrona, qaldim hayrona. Eron Dubaylarda buldum sana. Geceler, geceler, ah geceler. Mama hesaplarını bırak düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Qarashlar, qarashlar, o'tli qarashlar. Seni o'ylayverib og'ridi boshlar. Axir ayt, ne foyda bu yurishlardan? Sen bilan atalib yarash, yarashlar. Geceler, geceler, ah geceler. Mama hesaplarını bırak düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Есігін тағып аш, аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас, бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш, аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас, бас. Сағынып қалсын дейсің бе, сағынып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш, аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас, бас. Білесің, ошақ көздеріңде жас, жас. Артық көремін сені өзге бірден рас, рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш, аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас, бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш, аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас, бас. Жеткен тапсырайын білмедім, қалайын демедім, сен бағыма жетпедің. Менде қандай бағда, бағалай бағда, мен тағдырға кеп тұрмын жүрегімнің алдына. Сағынып қалсын дейсің бе, сағынып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін Bir ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас, бас. Төгілмесін мұнша көздеріңнен жас, жас. Артық көремін сені, өзге гүлден рас, рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш, аш. Şamol'dan, derya taşsa deryadan. Yog'sa yomg'irlardan rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janze, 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 meri ashq mast mast rehta dil dil divana. Janze, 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 meri ashq mast mast rehta dil dil divana. Janze, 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 janze. Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sendur yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir janze, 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 janze. Meri ashq mast mast rehta dil dil divana. Janze, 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 janze. Ko'zing qayga tarallatib, bog' ichida seni kimlar sarallatdi? Se mueve. Mira el ritmo como los tiene, como se que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere motivar, mi se mueve. Mira el ritmo como los tiene, a cómo se que entretiene. Mi música los tiene fuerte, bailando y ¿dónde está mi gente? ¿Me puedo decir la gente? ¿Dónde está mi gente? Посмотри. Этот вечер нам с тобою по пути некрасивой такой не найти. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем, тебя я сам себе ревную, просто мы с тобой кайфуем и вспоминаем ни о чем. Знаю, завтра ты забудешь обо мне, а сегодня мы с тобою как во сне. Ты улыбайся, все печали позади, некрасивой такой не найти. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем, тебя я сам себе ревную, да просто мы с тобой кайфуем и вспоминаем ни о чем. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем, тебя я сам себе ревную, просто мы с тобой кайфуем и вспоминаем ни о чем. Baxt qasrin quribsiz bugun, toji taxtlar muborak bo'lsin. Dil amriga bo'ysungan kunda ishqiy ahdlar muborak bo'lsin. Orzu havas ila tortilgan chimindiqning sirli og'ushi, kelajagi farovon bo'lgan yangi hayot muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, bugun to'y bahona, to'y sabab. Qarindosh urug'lar, qo'ni qo'shnilar, do'sti yorlar, go'zal insonlar bilan birga diydor ko'rishib turibmiz. Bu ajoyib oqshom, ajoyib kecha sizning dilingizda umrbod muhrlanib qolgan. Kelin kuyov kelajagingiz yorug' porloq bo'lsin. Baxtli, taxtli bo'ling. Umringiz ziyoda bo'lsin. Yuzingiz nurlarga, ko'zingiz quvonchga to'lsin. Bu hayotda hamisha bir-biringizni sevib, sevilib, avaylab, asrab yashang. Ilohim yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Sizga doim sog'lik, tinchlik, baxt va omad hamroh bo'lsin azizlar. Nasib bo'lsa uvali juvali bo'lib, elga qo'shilib, farzandlaringizning rohatini ko'rib yurish nasib bo'lsin azizlar. Kuyov to'raning ota-onasi Xudoyorbek va O'rozgulxon, kelinning ota-onasi Mahmudbek va Halimaxon, sizlarning ham to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana bu kun bir-biringizni avaylab, asrab, mana o'g'lingizni sevib, mehr bilan katta qilib, halol yashab, shu kunlarga yetib to'ylar qilib turibsiz, yetkazganga shukr deymiz. Ilohim to'ylaringiz ko'p bo'lsin, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Allayorbek ham otajonim dunyom, onajonim jannatim deb sizni sevgan, ardoqlagan, e'zozlagan farzand bo'lsin. Sevaraxon ham xizmatlaringizni qilib, duo olgan kelin bo'lsin. Allohim sizlarga uzoq umr bersinki, nabira, chevara, evara, devara ko'rib bering ilohim. Xudoyorxon hamisha baquvvat bo'ling, O'rozgulxon sizni ham go'zallik hech qachon tark etmasin, qo'sha qaringlar. Yana bir bora to'ylaringiz muborak bo'lsin azizlar. To'yimiz davom etmoqda. Endi navbat tabrik so'zlarimizga keldi azizlar. Shu yerda kelinoyimizning tog'asi Shermon tog'asidan so'zni eshitamiz. Tog'ajonisi keling. Jiyaningizga, kuyovingizga tilaklaringizni hammamiz birgalikda eshitaylik hamda sovg'alari ham bor ekan azizlar. Marhamat tog'ajonisi, so'z sizga. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar va jiyanning to'yi kelin xotin. Rahmat tog'ajonimizni, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sovg'alari bor ekan. DJ hamizning muzika bo'lsin. Rahmat tog'ajonisi, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu jiyaningizning farzand to'ylarida ham shunday qilib boshqosh bo'lib sovg'alar berish sizga hamisha nasib qilsin. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin ilohim. Aziz mehmonlar, yana so'z navbati Sevaraxonning, kelinoyimizning Sitora singlisidan eshitamiz. Sitorajon keling, sizni kutayapmiz. Mana opangizning to'yida qatnashib xizmat qilib yuribsiz. Keling, shunda yuragingizdagi tilaklaringizni ayting, yaxshi so'zlaringizni ayting. Opangizga qiladigan yaxshi so'zlarni, niyatlaringizni hammamiz birgalikda eshitaylik. Marhamat Sitorajon, so'z sizga. Opam Sevara, jizam Allayor, xalq to'yimiz bilan qutlayman. Armiyadagi Jurgun Muhammedov jamoasini ham qutlayman. Inam bilan otamni ham qutlayman. Sizga ham ko'p rahmat. Mahmudbek ukamiz, Halima opamiz, sizni davraga taklif qilamiz. Rahmat sizga. Shu oilaning malikasi Sitoraxonning sovg'alari bor ekan azizlar. Ota-onasini davraga taklif qilamiz. Kelib qoling. Kelinoyning ota-onasi Mahmudbek ukamiz, Halima singlimiz, sizlarni davraga taklif qilamiz. Keling. Azizlar, bir muzika bo'lsin. Kelib qoling azizlar. Sovg'alari muborak bo'lsin azizlar. To'ylaringiz muborak bo'lsin, sovg'alaringiz muborak bo'lsin. Mana qizingiz kattakon sovg'a berdi. Nasib qilsa shu qizingizning farzandlarining to'ylarida ham boshida turib, to'kib sochib to'y berib yurish sizlarga nasib qilsin azizlar. Rahmat. Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etmoqda. Endi navbat prizlarga keldi azizlar. Shu yerda chiroyli qilib o'ynagan shu yerda mehmonlarimiz bor. Shularni priz uchun davraga taklif qilamiz azizlar. Ismi aytilgan mehmonlarimizni davraga taklif qilamiz. Daryo xonim, Mavluda, Sharziya, Gulnora, Larisa, Lola, Maqsuda, Yulduz, Gavhar singlimizni o'rtaga taklif qilamiz priz uchun. Keling, sizlarni davraga olamiz u san'atkorimizdan bir muzika bo'lsin deb iltimos qilamiz. Sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibi olamadım ya. Sarma erkek giyesin şımarık biraz daha oldu. Shu yerda azizlar yanada chiroyli qilib o'ynagan kelinoyimizning singillaridan, yangalaridan Xatija, Gavhar, Bobomurod ukamizni, Yulduzxonni davraga taklif qilamiz priz uchun. Keling azizlar. Xatija, Gavhar, Bobomurod, Yulduz singillarimizni davraga priz uchun taklif qilamiz. Bir muzika bo'lsin azizlar. Salomat bo'ling, mana yaxshi o'ynab prizlari olgan mehmonlarimizga ham rahmat deymiz azizlar. To'yimiz davom etmoqda. Kelinlik libosini kiygan sanamlar, barcha orzularingiz riyobin ko'ring. Sizni sevib, jonim mahbubam degan yoringiz bag'riga baxt bo'lib to'ling. Mehringizni joylang yorning diliga. Siz kirgan chimildiq nurlarga to'lsin. Uzoq kuttirmay intiq dilingiz, onalik baxtining xabari kelsin. Azizlar, kelinimiz farzandli bo'lib, onalik baxtining shirin tuyg'ularini totsin deb niyat qilib qolamiz. Shirin bolachalarimizning ota-onasi bo'lsin, ilohim deymiz azizlar. Hammangizga shunday qadrdonlarimiz, jigarlarimiz bilan birga to'ylar qilish nasib qilsin azizlar. O'g'li borlarga, niyat qilganlarning barchasiga shunday to'ylar ato qilsin, to'ylar to'kib sochib to'y qilish nasib qilsin azizlar deb yana navbatni san'atkorimizga beramiz u siz aziz mehmonlarni davraga taklif qilib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azizlar, navbatni san'atkorimizga beramiz. Kim Thank Qaytala menim bilan biri, henim bilan biri, dinim bilan, menim bilan. Sen qaytala hereketimi bile, dilim bile, dilim bile, himmetli benim bile. Gel hiç kimi görme, yak olma, tamaşa bol, bana tak bir qaytala, tutma, yak olma, acıra, tutma, gerek necere. Shake, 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 shake. Shake, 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 shake. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так люблю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так люблю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. Утро пришло, мы не любали, расти до свет, это желание я и ты. Ты и я. Море камней, три мы не спешим, я и ты. Ты и я. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так люблю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так люблю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. Еще веселее. Rahmat azizlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana o'rtani to'ldirib, qizdirib o'ynagan mehmonlarimizning barchasiga rahmat deymiz. Hammangizning uyingizda shunday to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin azizlar. Azizim, siz sevib sevilib yashang. Quvonch shodlikka ko'milib yashang. Orzular osmonda qanotin qoqsin. Yurak qon tomirida muhabbat oqsin. Muhabbatning qoshida podshohlar ham tiz cho'kkan. Sevgan yori poyiga quchoq quchoq gul to'kkan. Siz ham seving kutib ishq sadoqatini, birga ko'ring bu dunyoni saodatini. Aziz mehmonlar, farzandlarning dunyoga kelishi judayam ona ota uchun katta baxt. Onlarning kamolini, muruvvatini ko'rish, birining kelinlik, kuyovlik maqomida ko'rish albatta judayam katta baxt azizlar. Kelin kuyov baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin azizlar. Uvali juvali bo'lsin, Allohim qo'sha-qo'sha farzand bersin. Qoqilmasin, yiqilmasin, yurgan yo'li hamisha ravon bo'lsin deb tilab qolamiz azizlar. Aziz mehmonlar, endi navbat prizlarga keldi. Mana shu yerda kuyov turamiz Olloyorjonning Quvvat tog'asidan 200 tl priz, Mosha xolasidan 200 tl priz, Shadaman bobosidan 200 tl priz hamda Bolta akasidan 100 tl priz azizlar. Chiroyli bo'lib o'ynab bering azizlar. Azizlar, yana shu yerda Kelinoyi kelinoyimizning Mohichehra opasiga tabrik so'zini beramiz. Mohichehra ham keling, so'z sizga. Sevara singlim, Allahyar ukam, baxtli bunlar. Durmuşda eng baxtli mashg'ulotlarning biri bunlar. O'g'il qizlarim ko'p bo'lsin. Mahmud jiza, almamni, kuyovlarimiz, singlim kuyovimiz. Ina ota, sizlarga ham kelinlarimiz qutlu bo'lsin. O'g'il qizlarim ko'p bo'lsin ukam. Ikomim ukam. Baxtli mashg'ulotlarning biri bunlar nasib qilsa. Baxt tilayman. Armiyada жүрген Бекон ukam nasib qilsa armiyasini sog'aman, 2 yilni 2 yilda chiqarib kelsin. Bekonning otidan tabriklayman. Azimiz sog'amiz bor, mashg'ulamiz natdi. Ina ota sizlardan. Assalomu alaykum. Uzaktan yakından gelen mehmonlar. Ben bugün Allah'a severen düğün toyu ular ozan ömür, uzak ömür arzulara hemşe baxtli omad tilayman. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar. Shular Mohichehraxonning sovg'alari bor ekan azizlar. Biri uy egalariga mana sovg'a salomlari bor ekan. Qutlug' bo'lsin sovg'a salomlari. Jonim, to'yingiz qutlug' bo'lsin. Mana hamma to'ylarda shunday sovg'a salom qabul qilib keting azizlar. Keling dadajonisi, sizni kutyapmiz. Mana Mohichehraxonning sizlarga to'y sovg'alari bor ekan. Sovg'alar qutlug' bo'lsin, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, sovg'alar muborak bo'lsin to'y egalari. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azizlar, bir muzika bo'lsin sovg'alar. Sovg'alaringiz muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin deb azizlar, yana navbat prizlarda shu yerda kelinoyimizning Dilafruz xolasi, Bog'digul xolasi, Guliston mamasi, Sarvar xolasi, Norxon xolasi, Gulruh chechasi, Guljamol chechasi, Nazokat ammasi, Shahnoz ammalarini prizga, davraga taklif qilamiz. Marhamat san'atkorimiz, bir muzika bo'lsin. Nomoy xalalari, ammalari davraga taklif qilamiz. Marhamat. Güzellikten dünya to'ylarni qizdirib o'ynab yuringlar azizlar. Aziz mehmonlar, endi navbat Allayorjon kuyov to'raning shu yerda oshna do'stlari bor. Shularni prezidium davraga taklif qilamiz. Shohzod, Ramazan, Sanjar, Raman hamda Kirov kolxozidan Kirovdan oshnalari Ramazan, Asad, Ismoil Baxtiyorlarni davraga taklif qilamiz. Aziz mehmonlar, endi navbat to'rt kesish, yuzuk taqish marosimimizga keldi. To'rtimiz hozir esa davramizga olib kelishingizni so'raymiz. Kelin kuyovni ham davraga taklif qilamiz. Allayorjon, Sevaraxon, sizlarni davraga taklif qilamiz. Kelib qoling. Tortimizni, pastamizni, shirinligimizni davraga olib kelishingizni iltimos qilamiz azizlar. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, to'y to'y bugun bizda to'y. Kuyov to'ra kelinchak xushbo'y. To'y to'y bugun bizda to'y. Yoshlar chekishib to'y. To'y to'y bugun bizda to'y. Kuyov to'ra kelinchak xushbo'y. To'yingiz muborak bo'lsin azizlar. Barchamizga rahmat deymiz. Aziz mehmonlar, endi davrani kengroq qo'yaylik azizlar. Kelin kuyovni vals o'yiniga taklif qilaman. Har davrani kengroq qo'yaylik azizlar. Не могу я любовь умирать, не хватает тебя, не хочу я тебя терять. Baby, I love you. Зову тебя, baby, I love you. Люблю тебя, baby, I love you. Одну тебя love, love, love you. Baby, I love you. Зову тебя, baby, I love you. Люблю тебя, baby, I love you. Одну тебя love, love, love you. Darling, just Yana mana shu yerda kelinoyimizning Quvvat tog'asidan, Mosha xolasidan kelgan 200 tilla, 200 tilla prizlar, shu yerda chiroyli qilib o'ynagan Husniddinjon akteridan, Sherzod Keltiribsan hamda kuyov qudaning Bo'ldi akasi 100 tilla priz qo'ydi to'yga, uni ham Olchin ukamizga beramiz. Marhamat, Husniddin, Sherzod, Olchin, sizlarni taklif qilamiz. Priz uchun marhamat. Qachondir yig'lab gapirmaysan, gaplar janze, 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 janze. Kelin kuyov baxtli bo'ling, taxtli bo'ling azizlar. Sizlar farzandli bo'lib, farzandlaringizning to'ylarida ham shunday qilib shu mehmonlar qatoridan kam bo'lmay qatnashib bersin azizlar. Aziz mehmonlar, bizga ajratilgan vaqt ham tugay deb qoldi. Shu to'yni yopib berishni hamda duo berishni hammamizni Alloh o't balasidan, suv balasidan, tuhmat balasidan, bemahal kelgan o'lim balasidan, ofat kulfatlardan, ins jinslardan, ko'z suqlardan Allohimning o'zi qo'risin. Kelin kuyovlar baxtli, tavabli, farzand davlat bo'lsin. Hammaning baxti, hamma shularning baxtiday baxtga havas qilib yashasin. To'yimizni yopiq deb e'lon qilamiz. Hammalaringizga boshi egilib yerga tekkincha ta'zim qilaman. Xush kelibsizlar, rahmat hammalaringizga. 2 yoshning baxti uchun qo'llaringizni duo ochingizlar. Allohim duolaringizni eshitsin. Amin. Allohu akbar.